Vodiy boylari jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bizni Tropic Tour firmamizga yoqish kelib, siz bizni 100-chi mijozimiz bo'lganligingiz uchun sizni Hindistonga olib ketaman, yuring ketaylik. Yo'q, aka, noto'g'ri tushunyapsiz. Hojati bormikan deb kirdim. Hojati yo'q. Hamma rasod bizdan. Yuring ketdik, yuring, yuring, yuring. Yuring, yuring, yuring. Au. Au. Yuring. Au. Tanishing, Hindistonda rojasi. Nima? Nima? Roja sohibi tanishing. Qizim, mehmonlarni hoqoyin ol. Xo'p, ular. Faqat oldiroqda ol. Bu qavazida urilgan eski hazil-ku. Yo, bu yaxshi hoqoy oladi. Umringda kinas bor ekan. Roja sohib. Vach. Sen kimsen yalanı yok? Min kızınızı sevmem. Onu bunlarla beri mi varmakçı mısınız? Ben sen bilen alışamam. Kolini bana akıl bilgis kıyma, menge şapalak. Maki. Ne maksatçı? Orta Asya'da. Medal alış bu içi. Birinci orundamız biz. Roja sohib, men qizingizni hech kimga bermayman. U ham mendan boshqaga bermaydi. Nima? Bor mehrini. Ya. Sen malaqma. Undan ko'ra uka o'qi, o'rgan, alfraganusni o'qi, tarixni o'rgan. Tarixni bilasanmi? Ha, tarixmi aytadiganmiz. Ey, kallangga tarixim. Menga qara. Sen tarixni o'rganmagan uchun mana yuribsan. Bizning buyuk bobokalarimiz Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lmaganda, senlar hali ham yalang'oyoq yurgan bo'larding. Deb bor edi o'zing. Roja sohib, u meni muhabbatimga til tekizdi. Men uni dabdalasini chiqaraman. Anjan shapalog'ini yemaganmisan, sassiq? Munchi pachaqon chiqarib qo'ymoqsan. Sen aralashma. Men o'zim gaplashaman bu bilan. Yo'q. Otajon, unday qilmang. Men uni sevaman. Qanday qilib? Buni tarix uzun. Necha ekan? 36 yo 37. Kısmam çıkayaptı. Roja sohib, kızınızı menge verin. Men onu baktığı kılaman. Demince kolenim demde kılora sen. Köylüme inip geti yaptı var o. Kolenden deme geldi ozu. Benim kolumdan köp nerede geldi. Doktor kılma onu yaplaşayalım oğlum. Ne iş bulur yaptı. Allah'ım ben. Roja sohib. Ha. Ben hazır ularga. Haqiqiy Hind muhabbatini ko'rsatib qo'yaman. Jane dil mein kab se hai tu, jab se mere kab se hai tu, mere dil mein rab ki qasam, yara rab se pehli hai tu. Oh ho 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 ho. Bunu zudlik bilan uylash kerak. Nimaga? Bo'lmasa o'ziga o'zi uylanib oladi. Senlar buni ustidan kulma. Bu menga yoqdi. O'zim buni to'yini qilib beraman. Qani ketdik. Uy, uy. Hale. Hindiston megapolis ovozlari raqslari. Yoqdimi? Ovozi yoqdi, raqs har xil yoqmadi. Shu tropik turda bitta hojat bormi? Kallangga shapalog'im. Hojati yo'q, xavotiraman, hamma rasod mendan. To'g'rimi, Dilmirdiga? Yur ketdik, seni endi shavlilar maktabi Xitoyga boraman. Bu yerda bormi? Voy, to'ydirding-ey.
deb qo'shiq aytyapti. Bu debdi. Men tushunmadim. Yo'q. Qizim, kir sovun. O'zbekcha tushundir. Oy uxlaydi qoshing, osmonlarda yurgan qiz. 18 ga kirgan qiz. 18 ga kirgan qiz. 18 ga kirgan qizi bor ekan, bizni savchi deb o'ylashdi. Ha, bo'pti. Nimaga bularing bizni ko'rganda salom bermadi? Ni hao salom berdim-ku boya. Hey! Hey! Orqamdan qaytar shogird. Xo'p bo'ladi. Oldinga o't. Qaytar. Yaxshi shogird. O'zingni otashiga olma bu hilola. Qaytar shogird. O'tir yo'nimi shot ekan. Qarsi chomagan. Xush kelibsizlar. Yana bir savolda, nimaga bular boyitdan beri qo'llarini qilyapti? 2000 bersang aytaman. Nima? Hojatxona zayn ekan. Hey! Ha, bu sovqatdi. Iya. Mehmonlar sovqatibdi. Artelni yo'q. Iya. Aslida hali artel bormi? Iya. Artelni zo'ri bizda. Ayniqsa yonganda olovda shunaqa isinib o'tirsa bo'ladi. Shogird, men seni uylantiraman. Yes. O'rtog'imning qizi Jalaga uylantiraman. Ha? Jala. Soz uni ismi g'alati-yu. Ismi g'alati. Yuragingda biror kishi bormi? Bor ustoz. Kim? Men sizni qizingizni sevaman. Nima? Nima? Qanaqasiga? Otajon, aytdim-ki buni tarix uzun. Voy. Ash. Ash, shu samar kesmi? Men qanday bilib o'zgading? Men gapirishmasam bilan. Shogird, sizlar qayerdan keldinglar? O'zbekistondan keldik. Men O'zbekistonni bilaman. Bu juda ham go'zal shahar. Men o'zbeklarning Gentra mashinasini Xitoydan 3000 dollarga olib minaman. Ha, bizda 15 ming yo'q, aldami? 15 ming? Meni 3000 dollar deb kiydiribdi-da. Seni aldatdim, shogird. Aldab. U blet. Onnu. Abu mehmon olib keldim, tropik turdan. Abu konsert pansetni. Meni ustozimning ovozi juda ham shirali. Qani? Yo, 想让我尊重你，你得先学会尊重别人。 Endi nima degan qo'shiq bu? Bilmadingmi? Yo mushmizdan yo kecha bir yo ambar aytolmayman. Zor. Yana bizni boshqa hunarlarimiz ham bor. Hunaringni qo'yib tur. Undan keyin mehmon olib keldim. Faxrli narsalaring bilan maqtan. Ha, maqtanaman. Mana shu lapamni ko'ryapsanmi? Qayoqqa qotsam ham, oldin yechilsa ham, qayoqqa qotsam ham o'zingga qaytib keladi. Kimadi-yu? Shogird bus. Qaytib o'tmang. Buni sizlar nima bilan maqtana olasizlar o'zingizlar? Xarab. Sen mana shunaqa shinapalaring bilan maqtanib yuraver. Sizlar nima bilan maqtana olasizlar dedim-ku? Biz esa buyuk bobo kalonimiz. Alisher Navoiy. Zahiriddin Muhammad Bobur. Mirzo Ulug'bek. Hamda eng elimiz ardog'idagi va elimiz qadrlaydigan buyuk bobo kalonlarimiz bilan maqtana olamiz. Rahmat, rahmat. Chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Iltimos Dilmurod aka tropik turga bitta hojatxona. Yaxshi bo'lardi. Rahmat sizlar bilan vodiydan tashrif buyurgan vodiy boylari jamoasi o'ziga hamda qiziga bo'lgan sevgini mana shu qo'shiq orqali aytib bermoqchi. Bizge finalgeçe amat dersin Yar bulsun, yar bulsun finalgeçe amat Bizge yar bulsun
Bar bolsun, bar bolsun, muhlislerinin karsakları bar bolsun. Rahmat azizler. Rahmat. Rahmat azizler. Sizler bilen vadiden taşıyıp yürgen vadilik boylar cemaatı.